Yomon kesdim. Hammaga assalomu alaykum. Meni ismim Nilufar. Tak, salom. Mani ismim Shahnoza. Yoshim 17 da. Endi yoshim yetmayman, to'g'rimi? 18 yoshda. O'qigan joyim Milliy universitetda o'qiganman. Hozirda jurnalistikada 1-kursda o'qiyman, lekin o'zi 11-sinf bo'lishim kerak. 6 yoshda maktabga chiqqanman. Masterman. Tak, mobil salonida ko'p mijozlarni e'tiboriga sazovor bo'lganman. Stajim 13 yillik. Nima desa bo'ladi? Ko'plab yosh muxlislarni qalbidan joy olgan biz guruhini a'zosiman va talent show ishtirokchisiman. O'zi ranglarni tanlamayman. Ko'proq oq rang, qora, och ro'ziga yoqadi. Yaxshi ko'rgan rangim sariq, lekin kiyimda jigarrang rang yaxshi ko'raman, ro'zga rang yaxshi ko'raman. O'zi ovqatga juda ham kaprizliman. Qozonqop yaxshi ko'raman, dimlama yaxshi ko'raman. Suyuq ovqatli icha to'g'risini aytsam. Go'shtli ovqat yaxshi ko'raman deb. Hozir o'zimga zo'rini topib olganman. Bu tak, elif tushonkalari. Buncha syomkalarda bo'lganimiz uchun ovqatlanishga vaqt o'zi bo'lmaydi, lekin elif tushonkasini har doim yonimda ko'tarib yuraman. Juda ham mazali va tez yevasa bo'ladi. Keyin постоянно mashinaga o'tib oldim. Ham dietadaman, ham menga ayni muddao. Ko'pchilik klientlarim nima yeyapsiz deb so'rashadi. Ularga ham mana shu elif tushonkasidan ko'p dastavka qildirib berdim. Hozir sizlarga bitta asmir qilib beraman. Maza. Xullas shunaqa tez ovqatlanib, yana syomkalarda va ishlarda davom etamiz. Hammaga xayr. Пока-пока.